Assalomu alaykum. Meni ismim Mo'minova Husniya. Ixlos maktabini 10-sinf o'quvchisiman. Assalomu alaykum. Men Akbaraliyeva Mohinur, Ixlos School'ning 8-sinf o'quvchisiman va Ixlos School'ning 2-chorak stipendianti hisoblanaman. Assalomu alaykum. Men Shakirova Mubina, Ixlos School'da 10-sinf o'quvchisi bo'laman. Men Kamilova Hadicha, Ixlos School'ning 8-sinf o'quvchisi, 2-chorak stipendianti bo'laman. Hammaga salom. Mening ismim Mirzayev Ahadilla va men Ixlos School'ning 6-sinfida o'qiyman. Men stipendiya olgan vaqtimda juda ham xursand bo'lganman. Stipendiya olganimda men juda ham katta hayajonda edim va bu stipendiyani ota-onamga topshirganimda ota-onam mendan faxrlanganini ko'rib ko'zimga yosh keldi. 3-chorak yakunida stipendiya olganimda juda hayajonlangandim va shu vaqt o'zida ota-onam mendan faxrlanganligini ko'rib, maktabga bo'lgan muhabbatim yanada oshgan edi. Stipendiya olgan paytimni so'z bilan ta'riflab bera olmayman, chunki unda juda ham quvonchda va hayajonda bo'lganman. Men birinchi chorakda stipendiya sohibi bo'ldim. Stipendiya olish uchun hamma fanlarni 5 ga topshirdim va imtihondagi 2 fanimdan ham 5 oldim. Sizlarga ham Ixlos maktabida o'qishni tavsiya qilaman. Sizlarni ham Ixlos School'ga taklif qilib qolaman. Shuning uchun Ixlos School'ga kelishinglarni tavsiya beraman. Bu maktabga kelib, yangi bilimlarni o'rgandim va bularning ketidan yutuqlarga ham erishdim. Sizlarni ham Ixlos School'ga taklif qilib qolaman. Sizlarni ham Ixlos maktabiga kelishingizni tavsiya